Mana buloq buva Zokirjon mana. Do'stlarim, buloq buva tanho o'zim yotibman. Oliyzodalar tanho yuradi deydi-yu. Mana qarang endi odamga zor. Birov kelmasa, o'tirmasa, salqinda qarang. Menga fontan chiqarib berganlaringda do'stlarim, maza qilib tursun deb olib yotardim. So'rida maza qilib. O'rtoqlarim, shunaqa qilib so'rida yotibmiz maza qilib. Olmalar qarang mana. Tepamda olma, yonimda olma, anjirlar pishgan, shaftollar pishgan, quyilib yotibdi. Ha bir kelinglar. 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo go'sht ko'tarib hojini olinglar, Abduhali hojini. Bir gaplashmasa bo'ladi, yayrab ketasizlar. O'rtoqlarim, meni jo'ralarim, qadrdonlarim. Shunaqa qadrdonlarda boriga shukur deysan-da. Umringni bergurlar. Ilohim 100 yoshlarga kiraylik, 100 yoshda o'zim borib tabriklab kelay hammangizni bitta uyingga kirib. Nimaga endi nimaga desalaring, bitta sog'i men qolamanda unda yuradigani. Senlar 105, 110 ga kirib yotib qolsang kerak deydi. Ey ilohim qo'l oyog'idan, es-hushdan ayirmasin. Tuzalmas darddan Xudo saqlasin ilohim. Borib bo'ladi, mana kunlari ochiladi. Qishda tug'ilganlaring bilmadim endi. Qo'lpana olib boraman ta'minga. Kelaveringlar bolalar. Buloq muntazir mana sizlarga. Ko'p go'sht olmanglar. Ko'p nima olmanglar. Ha, Akmal akangda achchig'i keladi o'g'lim. Ha? Yo, paketga terma o'g'lim. O qarayapti, dori sepib. O nima qiladi o'g'lim? Ha? Shu seni boshqa seni baribir vaqtda birovnikida o'g'lim mehnat qilyapti. Mana bizni nevara. Ikkovimiz gaplashib o'tiribmiz-da. Yaxshiyam shu bor ekan, o'rtoqlarni yo'qligini bildirmaydi. Nima? Ana qarang mana. Billa oyoqlarimni uqalatsam uqalab qo'yadi. Ha o'g'lim. Umringni bersin. Zokirjon, Abdulla hoji, Akram hoji, Usmon hoji, Hamid hoji yana ishonib kelib yurmanglar bu yerga. Quruqdan quruq. Zerikkaningda nima deyish bilmay telefonga qarab o'zingni o'zing gapiradigan bo'lib qolasan ekan. Tamam, ko'ryapsan olmalar, ko'z. Olmalar qara. Kam qildi.